Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari, kanalimiz mehmonlari. 2025-yil 25 may, Andijon moshina bozoridan Labo syomkalarimizni boshladik. Kanalimizga layk, obuna bo'ling, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ying. Yangiliklardan, Xudo xohlasa, sizlarga manfaatli bo'ladigan video syomkalar qilib boramiz, do'stlar. Hurmatli obunachilar, mana 2012-yil ishlab chiqargan Labo'miz savdo bo'lyapti. Nechi pul bo'ldi savdosi, akalar? 49,5 bermayapti. Mana, obunachilar. 4950 ga mana shu mashinamiz berilmayapti. Mashinaning metan gazlari ham bor ekan. Koreyskiy sizdanmi? Hali buni egasi. Xullas, do'stlar, egasi topilmayapti mashina. Hurmatli obunachilar, mana bozorimiz Andijon mashina bozori. Hurmatli obunachilar, 2025-yilda ishlab chiqargan Labo'mizni ko'rsatib o'tamiz. Dehqondan so'raganlar uchun. Mashinamiz 12 yumshoq balonlar qo'yilgan. Пробег i 15 200 kilometr yurgan. Чехол, ошибка, patologlari qilingan, do'stlar. Mashinamiz краска si top-toza deyilyapti. Yonboshdan ko'rinish holatlari. Listlari yangi, hamma yo'q, do'stlar. Aka, naqd pul borga nechi pulga beramiz buni? 7800. 7800 ga beramiz. Telefon nomeringiz? 93 869 00 40. Generalni ham chiqaveradi, aka. Hurmatli obunachilar, generalni ham chiqaveradi, bemalol telefon qilaverasizlar. Hurmatli obunachilarimiz, navbatdagi mashinamiz 2017-yil Damas Labo. Ichi чехол poylar qilingan. Пробег larimiz 317 ming пробег bo'libdi. Mashinamiz чётко holatda. Краска lari qanaqa buni, aka? Краска lari qanaqa? Краска si oq bo'lgan, ustini yengil sepilgan bu Damas Labo. Корейский ga birga bir. Корейский свет. Корейский свет da qilingan. Ha, корейский свет da qilingan. Naqd puli borga nechi pulga beramiz, aka? Naqd puli borga 5600 ga beramiz. 5600 ga beriladi. Beramiz. Motor, коробка, hamma joy soz. Чётко. Ha. 100 so'm расход i yo'q. Olib minsa bo'ldi. Dokument qiladi, xolos. Generalni chiqami bunga? Yo'q, оформление. O'tkazib beriladi. Ha, o'tkazib beramiz. Telefon nomerlaringiz, aka? 93 911 31 01. Akamizga aloqaga Aloqa chiqsa, Damas Labo ham qo'yadi. Akamizga aloqaga chiqsa, Damas Labo ham qilib beraverar ekan. Mashinamizni ham arzon narxlarda kelishtirib beradi, Xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar, navbatdagi mashinamiz 2007-yil Damas Labo. Полный чехол poylari qilingan mashinamizni. Пробег lari 566 ming bo'libdi. Mashinamiz tunukalari yo'q ekan. Yonboshdan ko'rinish holatlari. Aka, buni краска lari qanaqa? Краска lari qanaqa buni, aka? Краска полный bo'lgan. Damazdan kesib yasalgan-da. Усилить qilingan, ramalariga швеллер qilingan. Naqd puli borga nechi pulga beramiz, aka, buni? 4,5 atrofida beramiz. 4,5 dan kami bor, aka. Shuncha o'tib beramiz. Telefon nomeringizni aytib berasiz. 33 700 14 41. Akamizga aloqaga chiqaverasizlar, o'zi arzon narxlarda qilib beradi, xolos. Obunachilar, 2025 yili yangisidan so'raganlar uchun пробег imiz 174 kilometr yurgan. Mana, yangisidan so'raganlar uchun mashinaga list qilingan, do'stlar. Metan gazimiz bor ekan. O'shani yonboshdan ko'rinish holatlari. Akamiz menimcha nasiyaga ham beraveradi. Shep, naqd pulga narxi? Naqd pulga sotilmaydi, faqat nasiya sotamiz. Ha, bir yilga 6 oyga. Bir yil 6 oyga. 4000, 4000ga chiqaradi. 4000 bilan Tayyori chiqaradi. bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerimiz 94 562 07 00. Akamizga telefon qilib, nasiyaga kelishilgan holatda olaverasizlar. Любое время, xullas, akamizda mashina bor, uzilmaydi. Yangisidan so'raganlar uchun do'stinglarga jo'natib qo'yinglar. Hurmatli obunachilar, Damas Labo emas, faqat Labo so'raganlar uchun 2025-yil ishlab chiqargan Labo'mizni ko'rsatib o'tamiz. Mashinamiz ichidan ko'rinish holati, пробег qancha bo'ldi, hoji aka, qo'lingizga olib turing. 3000 kilometr yurgan. Kraskalarimiz top-toza. Metan gazlar qo'yilgan, lyukslari bor, do'stlar. Hoji aka, buni naqd pul borga nechi pulga beramiz? 8,5 ming beramiz. 8,5 ming o'tib berasiz. Aha. Telefon nomeringiz? 91 609 62 43. Faqat shomdan keyin qilmasin. Shomdan oldin telefon qilinglar, hurmatli obunachilar. Реальный oladiganlar telefon qilsin deyapti Hoji akam, iltimos qilyapti. Генеральный berasizmi, bermaysizmi? Xohlagan hujjating bo'laverar ekan, telefon qilaverasizlar, do'stlar. Hurmatli obunachilar, akamiz o'zini nomida ekan, 2019-yil ishlab chiqarilgan корейский Labo so'ragan obunachilarimiz uchun balonlari 12 yumshoq balon qo'yilgan. Ichidan ko'rinish holati. Mashinamiz пробег i 78 ming yurgan. Oz yurgan ekan, do'stlar. Menimcha, bunaqa oz yurganlari kam hozir корейский Labo. Kraskamiz qanaqa? Do'stlar, kraskasi top toza ekan. Корейский Labo ishqibozlariga jo'natib qo'yasizlar, tentlari qilingan, ruxsatlari bor a? Naqd puli borga, nechi pul aka? 10,5 mingdan o't beraman deyapman. So'rashaveradi. Telefon nomeringiz? 95lik 221 45 00. Генеральный chiqadimi? Hurmatli obunachilar, xohlagan dokument chiqaradi. Bu ejektorda bu, a? Ejektormi bu? Hurmatli obunachilar, bemalol telefon qilaverasizlar. Labo 2019 корейский lar kam bunaqa holatdagisi. Variantga bankka bo'lsa, bersa qilmaysizlar, faqat naqdga генеральный bo'laveradi, telefon qilaverasizlar. Hurmatli obunachilar, 2023-yil ishlab chiqargan Labo'mizni ko'rsatib o'tamiz. Balonlari charm qo'y, yumshoq balonlar qo'yilgan. Mashinani пробег i 54 200 kilometr. Mashinaga чехол poli qilinmagan, do'stlar, list qilingan. Metan gazlarimiz bor. Xol aka, buni naqd puli borga nechi pulga berib yuboramiz? 7000ga berib yuboramiz. 7000 ga beramiz, a? Ha. Генеральный chiqadimi, chiqmaydimi? Chiqadi aka. Telefon General. nomeringiz? 94lik 866 92 10. Hurmatli obunachilar, bemalol telefon qilaverasizlar, генеральный ham chiqar ekan. 2014 корейский Labo so'raganlar uchun to'rtta baloni yumshoq, 12 yumshoq balon qo'yilgan, ichidan ko'rinish holatlari. Xo'p, 230 mi? Hurmatli obunachilar, 230 ming yurgan, ichidan ko'rinish holatlari. Kraskamiz top toza ukam deyilyapti. Bu qanaqa ejektor motormi? Xullas, do'stlar, прямо qilingan ekan, ishlatib olsangiz bo'laveradi. Ejektori ham ishlaydi ekan. Mashina propanda. Naqd puli borga nechi pul? 7300 dollarga berasiz. Ichi o'tib berasiz, xayriga. Ha, ozmoz o'tib beramiz, Telefon xudo xohlasa. nomeringiz? 94lik 380 77 22. Hurmatli obunachilar, bemalol telefon qilaverasiz. Корейский Labo so'ragan do'stlarga jo'natib qo'yinglar. 2012-yil ishlab chiqargan корейский Labo so'ragan obunachilarimiz uchun balonlari 12 родной balonda, ichidan ko'rinish holatlari. Mashinamizni пробег i 408. 408 ming yurgan, чехол lar qilingan, потолок ga material tortilgan, do'stlar. Краска qanaqa, шеф? Bir qarich пятно si bor. Bir qarich joyda пятно si bor, qolgan joyi toza ukam deyilyapti. Listlari qilingan. Yonboshdan ko'rinish holatlari. Balonlari Damas'ni родной baloni qo'yilgan. Hoji aka, buni naqd puli borga nechi pulga berasiz? 6200ga olib o'tib beramiz. Telefon nomeringiz? 94lik 436 17 02. Генеральный chiqadimi, chiqmaydi? Chiqadi. Hurmatli obunachilar, bemalol telefon qilaverasizlar. Корейский Labo so'ragan do'stlarga jo'natib qo'yinglar. Hurmatli obunachilar, корейский Labo so'raganlar uchun 2006-yilda ishlab chiqargan Labo'mizni ko'rsatib o'tamiz. Bu yoqda ochmaymi? Mashinamiz list qilingan, yonboshdan ko'rinish holatlari, balonlari родной Labo balon qo'yilgan, metan gazlari bor. Ichidan ko'rinish holatlari. Пробег imiz 336 400 kilometr yurgan, чехол lar qilingan. Boshlig'i, buni naqd puli borga nechi pulga beramiz? 38ga bo'lishib beraman. 3800 Ha. bo'lishi. Telefon nomeri? 99 215 64 09. Hurmatli obunachilar, bemalol telefon qilaverasizlar. Генеральный berasizmi, bermaysizmi? Генеральный ham chiqaverar ekan. Pul topar mashinalardan ko'rsat deganlar uchun 2007-yil ishlab chiqargan Xitoy Labo'mizni ko'rsatib o'tamiz, do'stlar. Ichidan ko'rinish holatlari. Пробег imiz 429 ming yurgan. Yonboshdan ko'rinish holatlar do'stlar. Metala bu aka. Hurmatli obunachilar, mashinani tenti ham bor, bemalol yuklar tashinglar bo'laveradi. Og'och tog'a, naqd puli borga nechi pul? Naqd puli borga 3 ga berib yuboramiz. 4300 dollarga. Telefon nomeringiz? 91 480 10 12. Hurmatli obunachilar, bemalol tog'amga telefon qilaverasizlar, pulini yana ham kelishtirib olaverasizlar. Dehqondan so'ragan obunachilarimiz uchun 2011-yilda ishlab chiqargan Damas Labo'mizni ko'rsatib o'tamiz. To'rtta balonni Damasni родной baloni qo'ygan. Пробег i 806 ming. Ichlari чехол lar qilingan, ошибка потолок larigacha bo'lgan. Мост коробка si qanaqa bo'lishi? Мост коробка zo'r deyilyapti do'stlar. Orqadan ko'rinish holati, metan gazlarimiz bor. Yonboshdan ko'rinish holatlari. She buni naqd puli borga nechi pulga berib yuboramiz? 47 ga berib yuboramiz. 4700 ga. Telefon nomeri? 88 626 96 98. Генеральный chiqadimi, chiqmaydimi? Hurmatli obunachilar, генеральный ham chiqaverar ekan, bemalol akamizga murojaat qilaverasizlar. Hurmatli obunachilar, navbatdagi mashinamiz Labo, 2024-yil. Пробег i qancha aka? 21 ming yurgan. Полный наворот bo'lgan. Краска lari toza aka. Picha пятно si bor ekan. Yonboshdan ko'rinish holatlari. Qayerda пятно si borligini ham so'rab. Qayerda? Rasmlarigacha bor. Naqd puli borga necha pulga beramiz aka? 73 ga beramiz. 73 kami bor aka. Ha, ozgina o'tib beramiz. Telefon nomeringiz? 93 93 446 446 22 02. 22 02. Hurmatli obunachilar, telefon qilaverasizlar. Akamiz arzon narxlarda qilib beradi.